O'zbekiston neft-gaz sanoati keyingi yillarda nafaqat yer osti boyliklarini qazib olish, balki xomashyoni qayta ishlash va mahsulot ishlab chiqaruvchi majmualar tizimiga aylandi. Buxorodagi qandim gazni qayta ishlash majmuasi ham ana shu tizim tarkibidan joy olgan. Majmuada gazni qayta ishlovchi korxona to'liq qurib bitkazilgani va tegishli infrastruktura yaratilishi munosabati bilan Davlat qabul komissiyasining dalolatnomasini imzolash marosimi bo'lib o'tdi. Qandim gazni qayta ishlash majmuasi qandim havuzak shodi qo'ng'irot mahsulot taqsimoti bitimi doirasida bunyod etilgan. Bu yerda zamonaviy texnologiyalar, zamonaviy boshqaruv tizimlari joriy etilgan. Dunyoning yetakchi kompaniyalarining texnologiyalari, xususan BASF, UOP, Honeywell kompaniya kabi kompaniyalarning texnologiyalari ishlatilgan va hozirgi kunda gazni qayta ishlash zavodlarining ichida eng oxirgi, eng zamonaviy majmua hisoblanadi. Yirik majmuada 500 kilometrli texnologik va quvur tarmoqlar, 285 kilometr avtomobil yo'li, 50 kilometrli temir yo'l, 268 kilometrli elektr, 55 kilometr uzunlikdagi suv ta'minoti tizimlari, 71 ta quduq, 220 kilometr bo'lgan yig'uv tizimi inshootlari, 70 kilometrga teng eksport quvuri barpo etilgan. Bundan tashqari, har birining tabiiy gazni yillik qayta ishlash quvvati 4.1 milliard metr kubga teng bo'lgan yana ikkita texnologik tizimdan iborat gazni qayta ishlash zavodi, ta'mirlash hududlari va zavod qoshidagi boshqa obyektlar, 1150 nafar kishiga mo'ljallangan alohida turar joy binolari mavjud. Qandim gazni qayta ishlash majmuasi gazni qayta ishlovchi zavod to'liq qurib bitkazilgani va tegishli infrastruktura yaratilishi munosabati bilan Davlat qabul komissiyasining dalolatnomasini imzolash marosimi bo'lib o'tdi. Korxonaning ma'muriy binosida o'tkazilgan ushbu marosimda davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, zavod ishchi muhandislari va ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Davlat qabul komissiyasi dalolatnomasi imzolangunga qadar har bir jihat ishchi komissiyasi tomonidan chuqur ko'rib chiqilgan. Taklif, tavsiyalar va e'tirozlar yuzasidan amallar to'liq bajarilgan. Majmuadagi texnologik va hujjatlar yurituvidan tashqari har bir ishchi xodimning xavfsizligi va mehnat muhofazasi yuqori darajasida ta'minlanganligi o'rganilgan. Mana shu qurib bitkazilgan obyektda biz nafaqat loyiha hujjatlari bilan tanishdik, balki xodimlarning o'zi bilan muloqot jarayonida ham ularning ish vaqtiga, oylik ish haqiga qo'yilayotgan talablar ham bizni qiziqtirdi. Albatta, bu hozirgi kunda e'tiborga molik bo'lgan jihatlari deb aytib o'tishimiz mumkin. Ma'lumotlarga ko'ra, to'liq quvvat bilan ishlayotgan majmuadan 212 ming tonna sof oltin gugurt, 134 ming tonna barqarorlashtirilgan gaz kondensati olinadi. Tozalangan tabiiy gaz eksportga yo'naltiriladi. Obid Shabanov, Olimjon Ziyoyev, Buxorodan, O'zbekiston 24 telekanali uchun.